Hamid aka, demak O'zbekiston, Qozog'iston va Qirg'iziston prezidentlari hamdardlik bildirgan ushbu terakt yuzasidan. Albatta, terakt hamisha yomon. Hamisha yomon va albatta bu Markaziy Osiyo mamlakatlari bu nima deydi, bunday masalalarda doim birinchilardan aytib kelishadi. Chunki juda ham yomon ish va buni yomonligini o'ylab o'tiradigan ish emasda. Haqiqatda bu hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi va Markaziy Osiyo respublikalari hamdardlik bildirishgan. Lekin hozircha agar biz ko'rsatuv qilayotgan, Nurbek qarab ko'rasiz, biz ko'rsatuv qilayotganda agar Rossiya prezidenti munosabat bildirmagan bo'lsa shu vaqtgacha, lekin Vladimir Putin munosabat bildirmadi, demak bu o'sha vaziyatni jiddiyligidan bo'lsa kerak yoki hali o'rganib o'rganadigan joylari bo'lsa kerak jiddiy. Chunki bu yerda shu vaqtgacha kutilmagan, shu vaqtgacha ko'rilmagan holatlardan biri o'sha boyagi hokimning farzandlar aralashganligi, shuning bo'yicha bularni biroz qiyin ahvolga solib qo'yganga o'xshaydi. Va shu bilan birga qarasak, bu hokimning farzandlari, ya'ni alohida shaxs nuqtai nazaridan ham bular ham qandaydir lavozimlarni egallagan bo'lishi kerak, yoki bo'lmasa tadbirkorlik qilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha hududdagi yoki Dog'istondagi oddiy inson emasda endi hokim bo'lgandan keyin, eng kamida mahalliy elita. Ha, shu ta'sir ko'rsatish nuqtai nazaridan ham bu jiddiy o'ylan, ya'ni bu yangi bosqich, ya'ni bu ommaning ichida qandaydir o'sha migrantlarning ishtirokida yoki o'sha Dog'istondagi ishsiz bo'lgan, boyagi siz aytganingizdek urushga borib kelib qo'lsiz oyoqsiz qolib ketgani va oilasida mana shunday muammolar bo'lgan unday emas insonlar emas, balki bir yuqori bir elita va ko'rinib turibdiki tayyorgarlik ham ko'rgan, ya'ni huquqni muhofaza qiluvchi organlarning deylik 5 nafarini 5-10 15 3 barobarmi? Ko'p. Ya'ni professionallarni ular o'ldiradi. Albatta, albatta. Professionallarni o'ldiradi. Shuning uchun bu jiddiy o'ylanadigan masala hisoblanadi. Rahmat Hamidga. Keyingi savolimiz, demak, bundan manfaatdor bo'lishi mumkin taraflar. Ya'ni bu yerda hozir xorijiy qo'l masalasi ham ko'rib chiqilyapti. Deylik, Hamidga, mana shu tarafiga ham qarasak, bugun Rossiyada mana shunday notinchlik bo'lishidan kimlar manfaatdor bo'lishi mumkin va bunga hissa qo'shmoqchi bo'lsa, o'sha yomon ma'noda, kim bunga qo'l urishi mumkin? G'arb, Ukraina. Xo'p, ya'ni bu savol ikki qismdan. Manfaatdor bo'lishi mumkin va real qo'l urishi mumkin shunga. Qarasak, yuqorida aytib o'tdim, ya'ni aynan mana shu savol, demak, ehtiyot bo'linadigan, yumshoq qilib aytganda ehtiyot bo'linadigan savol hisoblanadi va hamma demak bunga qo'l urishi mumkin bo'lgan, ya'ni buning asosiy demak buyurtmachilari bo'lishi mumkin bo'lgan, ya'ni hammasini teng qo'yib muhokama qiladigan bo'lsak, demak birinchi nima, bugungi urush sharoitida bu Ukraina va G'arbga borib taqaladi, chunki va bu jarayon ketgan, ya'ni bu xatti-harakatlar boshlangandan keyin Rossiya ommaviy axborot vositalarining deyarli hammasida bu Ukrainaning izi borligi ko'rsatildi. Endi bunga asoslarni qidirishga harakat qilamiz, Aradojaga. Bunga asoslarni qidiradigan bo'lsak, Rossiyadagi beqarorlikdan Ukraina manfaatdormi deydigan bo'lsak, ha degan javob kelib chiqadi. Tabiiy, Rossiya o'zining kuchini Ukrainadan olib, ma'lum bir kuch ishlatar tizimlarini, ma'lum bir texnikani deylik nimaga, Dog'istonga tashlashi, bu tabiiyki Rossiyani kuchsizlantiradi. Ya'ni nazariy jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, Ukraina bundan manfaatdor. Lekin qo'li bormi, yo'qmi, hali bu isbotlanishi kerak bo'ladi. Ikkinchi masala, Rossiyaning maxsus xizmatlari o'zi tashkil qilganmi degan, ya'ni shu bilan teng gipoteza ham bor. Buni ham biz o'sha qo'yib bera olamiz bunday taxminga ham. Chunki nima uchun? Chunki biz Rossiya hududidagi 2000-yildan keyingi bo'lgan teraktlarda juda ham ko'p ochilmay qolgan, juda ham ko'p g'alati bo'lgan tomonlarini biz Dutning ko'rsatuvi orqali, o'sha Novoy gazeta deydi, bularning nimalari YouTube'da yuzlab nima o'sha ko'rsatuvlar, tahlillar va surishtiruvlar mavjud. Shu nuqtai nazardan ochiq bo'lgan savollar bo'lganligi nuqtai nazardan bu masalani ham
yoki bo'lmasa hokimning o'g'li bunga aralashayotganligi nuqtai nazardan, demak, buni bunday taxminning bo'lishini qo'yib bera olamiz. Imkonli deya olamiz. Uchinchi masala, Qaradojiga bu yerda eshit. Eshit versiyasini imkonli deymizmi? Ha, imkonli deymiz. Nima uchun? Chunki bu yerda biz eshitning ham o'sha asosiy yaqin sharqda va Suriyada harbiy harakatlarda ishtirok etayotgan paytda bularning xatti-harakatlarini koordinatsiya qilishda Isroilning va Amerika Qo'shma Shtatlarining qo'li borligini ko'p tahlil qilganmiz. Hattoki o'sha Isroilda yaralangan komandirlarning boshqalarini davolanganligi nuqtai nazardan. Endi nima uchun bu hududda bunday taxminga yo'l qo'ya olamiz? Chunki qarangiz, yuqorida aytib o'tganimda xuddi Quddusga o'xshagan, demak, nimadagi maqomi bor. Chunki birinchilardan bo'lib ham islom, ham yudaizm, ham o'sha nasroniylik vujudga kelgan eng qadimiy shaharlardan biri Derbent hisoblanadi. Va bir narsani unutmaslik kerak, bugun Rossiya Hamasni qo'llab-quvvatlayotgan asosiy ahamiyatli davlatlardan biri hisoblanadi. Hamasni qo'llab-quvvatlayotgan demak davlatlardan biri hisoblanadi. Urush boshlangandan keyin demak Hamasning liderlarining uchrashuvi Moskvada bo'ldi, urush boshlanishi bilan 1-2 oydan keyin va yaqinda yana bir urush, yana bir nima tashkil qilyapti, uchrashuv tashkil qilyapti. Shu nuqtai nazardan aynan bu yerda demak Amerika Qo'shma Shtatlari yoki hammasi buning aslida mumkinmi degan savolga javob beryapmiz. Aynan shular deyotganimiz yo'q. Demak, mana shu nuqtai nazardan ham aynan mana shu subyektlarning IŞİD vositasi orqali Rossiyani chayqatish manfaatlari bormi desak, ha desak bo'ladi. Mana shu 3 subyektni bugun ajratsak bo'ladi. Birinchisi Ukraina, ikkinchisi Rossiyaning o'zi, uchinchisi bu IŞİD va uning tashkilotchilarining ta'siri nuqtai nazardan. Rahmat Hamid aka. Lekin real qo'l urishi mumkin deganini buni deylik bir guvohlarsiz gapirib bo'lmaydi, ya'ni faktlarsiz. Albatta tergovdan keyin va tabiiyki, masalan, har biri ma'lum bir shunday katta teraktga qo'l urish uchun u yerda infrastruktura vujudga keltirish kerak hozirgi. Birinchidan tarbiyalash kerak mana shunday ish qiladiganlarni, ikkinchidan ularga o'sha ideologiyani berish kerak, odam hayotini o'rtaga qo'yishligi uchun unda ma'lum bir ideologiya bo'ladi. U bolalar mashina uchun, mansab uchun, chet elda dam olish uchun, qandaydir moddiy manfaat uchun bu ishni qilgan emas, bu aniq bu. Ideologiya bor bu yerda. Bu ideologiyani ma'lum bir muddat davomida singdirib borish kerak, unga qurol berish kerak, tayyorgarlik ko'rish kerak, uni ishontirish kerak degan masalalar nuqtai nazardan bu yerda demak, qaysi subyekt bo'lsa ham oldindan harakat qilganligini anglatadi.